kuchli bo'lib, chap oyoq oqsoqlanardi. 3-4 oy oldin koksartroz 3-chi daraja bilan kasallanganimda oyog'im sudrab yurardim. Og'riq juda kuchli bo'lardi. Ikkita birinchi tizzaga berdi. Oldinlari cheklardi harakat. Yugura olmay ham qoladim men. Nut va mahsulotini ichishga qaror qildim. 22 kun deganda menda sezildi. Nut va kompleks dori mahsulotlaridan qabul qildik. Yaxshi bo'ldimmi? Biz yuribmiz, mana harakatlarimiz yaxshi, yugurib ketdik. 62 yosh ekan hattoki. 30% 20% qolgandir. Hozir 70-75% og'riq yo'qoldi. Nut va mahsulotini olib, Allohga shukr mana. Rahmat sizlarga. O'zi birinchi bizlarni o'zi qatta ko'rdingiz? Men shu nimada YouTube'da ko'rdim ki, mana mahallada omon-omon degan ko'rsatuvda. Stolda o'tirishim mumkin, lekin dastxonga o'tirganda mana bunday qilib o'tirardim-da, noqulay bo'lardi. Hozir bemalol mana oyoqlarimni yig'ib o'tiraman. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, yurtdoshlar, har doimgidek sizlar bilan Alijon G'aybullayev. Bugun juda ham bir nima deydi, juda ham bir xursand bo'ladigan yengillik. Endi xursand bo'lmaslikdan ham bo'lmasligi ham iloji yo'q, chunki otaxonimizga bundan taxminan 3-4 oy oldin shifoxonada o'sha rentgen tashxisi bo'yicha 3-chi daraja son chanoq aseptik nekroz deb diagnoz qo'yishgan. Mana hozir otaxonimiz o'zlari o'sha rentgenga kirib, birgalikda o'sha shifokor ko'rigiga kirib chiqdik. Natijasi mutlaqo zo'r, ya'ni faqat boshlanish artroz, lekin yemirilishdan darak ham yo'q. O'sha 3-4 oy oldin bo'lgan 3-chi daraja degan so'zdan hattoki 1-chi darajasi ham yo'q. O'shaning uchun otaxonimiz oldinlari oqsoqlanib yurardim, og'riqlarim kuchli bo'lardi deganda, mana hozir o'zlaridan eshitamiz qanchalik o'zgarish berganini. Ota, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Xudoga shukr. Bizlarni bilaman, kuzatib borar ekansiz. Juda ham. Nima savollar berishimizni ham bilasiz. Bilaman. Shuning uchun o'zingiz men savol bermasimdan oldin yurtdoshlarga o'zingiz haqingizda qisqacha ma'lumot bering. Men Surxondaryo oblasi Qumqo'rg'on rayon Ketmon qishlog'ida yashayman. 61 yil tug'ilganman. Kasbim o'qituvchi. 3-4 oy oldin koksartroz 3-chi daraja bilan kasallanganimda oyog'im sudrab yurardim. Og'riq juda kuchli bo'lardi. Keyin shu operatsiyaga taklif qilgan paytda operatsiyadan voz kechib, nut va mahsulotini ichishga qaror qildim va 22 kun deganda menda sezildi. 22 kun og'riq qoldi. Boshida og'riq qo'zatmadim, og'riqlar bo'lmadim boshida. Og'riq bo'ldi, 22 kunda qoldi, keyin 35 kungacha og'riq kuchayib ketdi. Battar kuchaydi. Battar kuchayib ketdi. Men o'yladim-ku, bu og'riqlar qolgan edi, xursandchiligim uzoqqa cho'zilmadi-ku deb xafa bo'lganim, 35 kundan keyin yana og'riq kamayib qoldi. Keyin 3 oy deganda og'riq juda ham kamayib ketdi. Hozirgi paytda men cho'loq bo'lmasdan, ya'ni cho'langlamasdan, oqsoqlamasdan to'g'ri yurib keta olaman bemalol. Demak, sizga 90 kun deganda natija bildirgan. Bilindi, juda ham yaxshi bilindi. Hurmatli kuzatuvchilar, e'tibor beringlar. Bir hafta emas, 10 kun emas, 15 kun emas, ya'ni 90 kun deganda, chunki hammada organizm har xil. Otaxonimiz 18 yosh emas. Bir kam 60 yosh. 62 deng. 62 yosh ekan hattoki. 62, xudo xolasa 62 da turibdi. Keyin şey verdim, avval 2 oy ishdim, keyin 3-chi oy, mana 3-chi oydan ham o'tdi. Hozir endi og'riqlar 30% 20% qolgandir. Hozir 70-75% og'riq yo'qoldi. Hozirgina mana tushib chiqdik rentgenga. Rentgen aytayaptiki, 3-chi daraja yo'q, 2 ham yo'q, hatto 1 ham yo'q. 1 ham yo'q. 1 ham yo'q degandan keyin hozir endi bu xursandchilik. Shuning uchun demoqchimanki, Alijon aka, sizni qilayotgan ishingiz butun O'zbekiston Respublikasi, qolaversa boshqa respublikalar bemorlarni dardiga sizni sabab Xudo shifo beryapti. Sizga biz faqat salomatlik, baxt, omad, fayz, baraka tilaymiz. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, yurtdoshlar, sizlar bilan har doimgidek Alijon G'aybullayev va bizlar yana bir bemorimizni to'g'rirog'i oldinroq o'sha suhbat olgan bemorimiz bilan yana suhbat qilishga chaqirdik, chunki oldinroq qancha bo'ladi ichganingizga? 4-chi oyini tugatdim. 4-chi oy. Birinchi 2-chi oyda keluvdik, senga qoluvdik mana. 2 oy oldin ham muloqot qilgandik, o'zgarishlarini solishtirib ko'ruvdik. Mana 2 oydagi hol yana rentgen qilib, rentgen xulosalari bilan o'tiribmiz. Qanchalik o'zlarini yaxshi his qilayotganini kelinglar o'zlaridan so'raymiz. Assalomu alaykum, yana bor. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Tarjon aka, yaxshimisiz? Inshaalloh. Endi o'ylaymanki, o'zingiz ham bizlarni kuzatib borasiz. Anchadan beri yaxshi taniysiz. O'sha o'zingizdagi taassurotlar haqida. Endi ma'lum, sizni ham qancha tanish bilish biladi, urg'aymoq biladi, qarindoshlar ko'radi. Rostdanmi
bizde ukamiz tuzalibdimi aka, shifo topdimi aka degan yurtdoshlarimizga o'zingiz haqingizda va o'sha kasallik haqida qisqacha gapirib bersangiz. Assalomu alaykum. Aziz yurtdoshlar, mana Nutva kompleks dori mahsulotlaridan qabul qildik. Yaxshi bo'ldimmi? Bundan 2 oy oldin, ya'ni dekabr oxirlarida boradi-da. Ringillarni ko'rsatib, mana 2 oyligini tugatyapdim, og'riqlar yo'q bo'ldi, yaxshi bo'ldim dedim. Hozirgi kunga kelib, mana 99 bir qoldi yo'q. 1% og'riq bor. Hozirgida qiyinchilik yo'q, lekin 4-chi stepen degan menga operatsiya degan. Hozir yuribmiz, mana harakatlarimiz yaxshi, yugurib ketdik. 4-chi daraja deganda ahvol qanaqa edi? Unaqa yurishlar qanaqa edi o'sha paytda? Qiyin edi. Ikkita birinchi tizzaga berdi. Mana shu o'tirasizki, o'tirganingizda ham o'sha og'riq kuchli bo'lib, chap oyoq oqsoqlanardi tamam. Uni hassa tayoqqa tayanib qolmadim, yurardim, lekin o'sha harakat bora-bora harakat cheklanayotgandi. Cheklanayotdi. 12 noyabr kuni esingizda bo'lsa, telefon qildim sizga. Dori mahsulot kerak. Kapsula. Masala beradi. Bizga o'zimiz videolarini ko'rdim. Tanish qo'shnim, qarindoshimiz aytib kelgan. Yani. Shuni ishamiz. Sizga kim tavsiya qildi? Nutvani ichdi? Nutvanimi? Mahallamizda turadi doim o'rtoqlari. Qizi Turkiyada ishlaydi. Kim bilan ishlaydi Turkiyada? Oddiy ishchi. U ham shu ko'k sartiroz, Covid'dan keyingi asoratdan keyin bo'lgan. 3 oyligini ichib tugatgan paytida menga aytdi-da. U yana 2-3 oylik nima bo'ldi, 3-sini ham bo'ldi, 9 oy ichini yetgan. Yaxshimi ancha? Ha, yaxshi, Turkiyada. Keyin Nutvani yozsam, tanish yuzlar. Tanish chehralar. Aljon aka bilan. Bu inson tanimizki. Bu yerda o'zlari telefon qilamiz degan. Nutva mahsulotini olib. Allohga shukr mana. Rahmat sizlarga. Yugura olmay ham qoladim men o'zim. Bilasiz, endi fizio tortish kerak, boshqa bizda hamma narsa aytib bo'lmaydi hozir ishda. To'g'ri, to'g'ri. Yuguribmiz mana, yuryapti hozir. Allohga shukr, men qatlar. Shunchalik o'zgarib ketaman, shunchalik menga foyda qiladi deb o'ylaganmidingiz? Shuncha qo'shimchalarda. Niyat to'g'risi. To'g'risi boshida aytdim, qayib so'raganman, 15 kundan oldin sizga yozardim Telegramda ham, aka, chota ta'sir qilmayapti doringiz, mahsulotlaringiz. 20-chi kunga o'tgandan keyin Telegramda yozdim, aka, uzr. Ta'sir qilishni boshladi deb turdi. Boshladi, boshladi. Yo, boshda qo'zg'adi dedim. Qanaqa og'riqlar bo'ldimi boshida? Boshda 15 kun kuchli og'riq bo'lgan. Qanaqa og'riqlar shular haqida ham? Yurg'ishga qiyin bo'lgan. Mash bo'g'imda hamma joyimda qattiq kuchli og'riq bo'lgandan ko'lda orasiz ham ta'sir qilmaydigan bo'ladi. Qo'zg'ab oldida kasallikni bir. Shundan keyin mana hozir og'riq yo'q. Kelgan aytardim sizga, ob-havo aynigan paytida bir kun oldin sezardim. 4 oy ichgan bo'lsam, 4-chi oy tugadi, 5-chi oy yo'q. Hozir yomg'ir yog'adigan bo'lsa, sovuq bo'ladigan bo'lsa, havo aynidigan bo'lsa, og'riq bermaydi oyoqqa. Ha, yengil, yengil. Oldinlari cheklardi harakat. Ha, harakat cheklanib qolar yurgan. Bir kun oldin uje mana bugun havo aynisa, ertaga yomg'ir yog'adimi? Bir bilaman. Bir tomchi yomg'ir tushmaguncha oyoqda og'riqlar ketmas edi. Alloh inshaalloh. Hurmatli eksotuvchilar, yurtdoshlar, agar sizlarga ham qiziq bo'lsa, bizda mahsulot, bizda maslahatlarimiz, bizda o'sha oborotgan ijodimiz hoziroq ekranda ko'rib turgan qilmaga qo'ng'iroq qilib buyurtma bering va o'zingizni sog'lig'ingizga o'zingiz befarq bo'lmang. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.